Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, Kaliforniya qizi yomg'ir chuval changi biznesiga qiziqadiganlar. Bugun sanamiz 2021 yil 28-sentyabr. Mana Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumaniga Kimpexva degan joyiga 4 kvadrat chuval chang olib kelib berdi. Mana joylarni tayyorlab qo'yishgan ekan. Mana o'zi aslida 12 ta banakarovka bo'lsa, 2 ta banakarovka ta'm bonusi bilan qilib qilib berdik. Общий joyimiz bu yerda 40 kvadratga tayyorlab qo'yishgan ekan. Hozir mana mana shu joylarni yoyib, xudo xolasa yangi biznesni boshlashyapti. Yana qanaqa savollar bo'lsa, xudo xolasa savollarga javob berib boramiz. Videoni ko'rishda davom etinglar. Mana hurmatli YouTube ishqibozlari, chuvachalarimiz yoyib oldik hammasini. Yoyish jarayonini ola olmadim. Mana chuvachalar hammasi aktif holatda turibdi. Endi yoyib chiqdik. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Endi mana shu joyga xudo xolasi somonni yopib, ustidan bir marta suv berib yuboriladi. Keyinchalik mana bu joyda chuvachalar ancha ko'paygandan keyin o'zi salqin ekan, bir yo tomoni ham salqin. Xudo xolasi bu joyda ancha yaxshi ko'payish kerak. Ish sharoit ham qilsa bo'lar ekan bu narsani, mana shu tomni tepasidan bunday setga tortsa bu joyga ustini hamma joyini baravar salqin qilsa bo'ladi. Hozir endi ustidagi somonlarni yopib chiqamiz. Mana endi sekin somonlarni yoyib chiqish boshlanmoqda. Somonlarni yoyib bo'lgandan keyin imkon qadar yaxshilab bitta bok turibdi suv quysa, chuvalchilar o'sha yangi ozuqaga telarga singib kirib ketadi. Go'ngi yeyishi ham oson bo'ladi. Agar go'ng ozgina quruq joylari bo'lsa ham, hamma joyi baravar ho'llanib yeyishi oson bo'ladi. Joylarni tayyorlaymiz. Endi bu yangi hamkorimizga xudo xolasa omad tilab qolamiz-ku. Joylari juda ham katta ekan. Omadlarni bersa, mana joylari juda ham katta. Yo'q, molxona hamma yo'q, mana joylari katta ekan. Agar bu joyda ko'paytirib olsak, xudo xolasa mana shu joylardan hammasidan unumli foydalanamiz deb ishlayapti. Hozir mana shu joyimiz 40 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, taxminan bahorlarda bu joylarda 40 kvadrat chuvalchin tayyor bo'lsa, bu 40 kvadratda 400 kvadrat joyga yoyishlar kerak bo'ladi. O'shanda bu joylar o'zi to'l bo'ladi, mana shu joyi o'zi to'lib qoladi. Ancha katta joy bo'lsa ham bavr to'lib qolar ekan. Bitta asosan Toshkent viloyati atroflarida go'ngdan muammo bo'lmaydi. Bu yerda ham go'ngdan bunaqa muammo bo'lmasa ekan. Chunki bu yerda tayyor molxonalar bor ekan. Mana bu joyda ancha katta joy, bir 200 tadan oshiq mol sig'adigan joy, buni orqalari, mana buni orqa tomonlarida ham yana molxonalar bor ekan. Katta-katta partiyada go'ng chiqib tursa, u biznesi ham baravar olib borish mumkin bo'ladi. Shu bugungi bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shu edi. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Kanalda mehmon bo'lsanglar, podpisata tugmasini bosib qo'yinglar. Bizda xudo xolasa yana yangiliklar bo'lib qolsa, sizlar bilan ulashib boramiz. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.